Bismillahirrahmanirrahim. Savol. Shariy ilmlarini ta'lim berishlik evaziga haq olsa bo'ladimi yo'qmi? Dedilar. Aslida shariy ilm ibodat. Uni o'rganishlik ham, uni ta'lim berishlik ham ibodat. Ibodatlar aslida insonning oxirati uchun qilinishligi kerak. Inson ibodatda aslida haq olishligi mumkin emas. Bunga dalil Alloh taoloning so'zi: "Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha" وفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون الله تعالى يتعلم كم دنيا حياة وأنه زينة استفقسة يعني كم دنيا حياة زينة استفقسة عمل قسة أولئك عمل لدينا دنيا تولخ قلب برمس وأولئك دنيا هيتش زيان كورميد Ya'ni ajrini oladi dunyoda. Ularga esa oxiratda jahannamdan boshqa nasib yo'q deydi. Ya'ni oxiratda amali bilan dunyo amalini istagan kishilarga dunyoda oladi, oxiratda hech jahannamdan boshqa nasib yo'q. Va dunyoda qilgan ishlari habata bo'ladi va qilgan amallari botil bo'ladi. Ana bu demak, asl ibodatga haq olish mumkin emasligi. Bir inson masalan namoz o'qigani uchun, roza tutgani uchun haq talab qilmaydi birovdan. Endi agar ibodatlar manfaati o'timlik bo'lgan ibodatlar bo'lsa, manfaati o'timlik deganligi ya'ni ham ibodat ham boshqaga foydasi tegadi. Masalan, Qur'on bilan ruqya qilib qo'yishlik va Qur'on ta'lim berishlik yoki mana savolda aytilgandek, shariy ilmlar ta'lim berishlik. Mana bu masalada ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Ixtilof borligi sabab ikki tomonga ham dalillar bor. Buni asli nojoizligi buni ham. Qur'on sunnati dalillariga qaraganda asli Qur'onni ta'limiga yoki shariy ilmlarni ta'limiga inson boshqa tomondan moddiyot, uni iqtisodi kelib turgan bo'lsa, mana bunda ham ta'lim olish mumkin emasligi. Bunga dalil Alloh taolo payg'ambarlar sifatida aytganda ittabi'u man la yas'alukum ajran va hum muhtadun aytadiki sizlardan bu da'vatiga ta'limiga haq so'ramayotgan zotlarga ergashinglar ana shular hidoyatdadir deydi. Demak, Alloh taolo mana payg'ambarlarni sifatlaganda da'vatiga ta'limiga haq so'ramaydi deb sifatlayapti. Mana bundan bildiradiki, odamlar da'vatdan, ta'limdan yuz o'girmasligi uchun unga haq so'ralmaydi aslida. Unga haq so'ralmaydi. Yoki Alloh taolo payg'ambar alayhisalomga buyurgan: "Qul la as'alukum ajra." Ayting, men sizlardan haq so'ramayman deb. Demak, mana shu oyatlarni zohirdan olib, ba'zi ulamolar va Hanafi mazhabidagi fatvo Qur'on ta'limiga ham va ilm ta'limiga ham haq olish harom degan. Bu o'tgan Bani Isroilni ma'lumot qilinganligiga asosiy sabab Alloh taolo Bani Isroil haqida "Vala tashtaru bi ayati thamanan qalila" meni oyatlarim evaziga arzimas dunyo matohini sotib olmanglar degan. Yoki boshqa bir oyatda sotib oldilar ham degan. Ya'ni Allohning oyatlari evaziga arzimas matohlarni almashtirdilar. Yana boshqa oyatlar ko'p bu ma'noda. Ya'ni Qur'on ta'limiga yoki aynan shariy ilmlar ta'limiga yoki da'vat evaziga haq olishlikdan Alloh taolo qaytargan, uni mazammat qilgan. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jahannam birinchi bo'lib qizdirilinadigan 3 toifa haqida shahid, olim va qori va yoki sahih inson mana shu uchalasini jahannamga birinchi tashlanishligini sababidan masalan qorini aytganlar qoratil qur'an yuqori qori sen qori deyilishligi uchun qur'on o'qiding va senga deyildi ham deganlar. Ya'ni bu deganligi kim bir amal qilganda o'sha dunyosida o'sha unga foydasi kelishi uchun qilgan bo'lsa yuqorida aytganimizdek oxiratda unga nasiba qolmaydi. Mana bu asli haromligini bildiradi. Lekin jumhur ulamolar mazhabida inson Qur'on ta'limiga yoki Qur'on ruqyasiga haq olishligi joiz deganlar.
Buna dalil var. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan Sahih Buhari'de kelgan hadis var. Ana nafara min ashabin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem marru bima'in fihim ladih. Fa'arada lahum raculun min ahlil ma'i faqala hal fikum min ra'q? İnne fil ma'i raculan ladiga. Fantalaqa raculun minhum faqara bi fatihatil kitabi ala sha'i. Fabara'a. فجاء بالشاء إلى أصحابه فكرهوا ذلك وقالوا أخذت على كتاب الله أجرا حتى قدموا المدينة فقالوا يا رسول الله أخذ على كتاب الله أجرا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله ابن عباس رضي الله عنه أيتادلر كي رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابلردن بر گروه كشيلر بر سو آلدىدن اوتيتكنلردا اوشا جويدا بر اولان چاققان انساننى تاپتىلر O insan ularga sahabalarga yani su oldidagi insanlar bir taklif qo'yishdi. Ishlaringda bir ruqiya o'quvchi bormi? Mana bu suvni oldida bir ilon chaqqan inson bor dedi. Shunda sahabalardan biri borib, haligiga Fotiha surasini o'qib bir necha qo'y ichkilardan uni evaziga berasan deb Fotiha surasini o'qib dam soldi. Haligi odam tuzalib ketdi. Keyin o inson qo'ylarni yetaklab Qolgan sahobalar oldiga kelganda sahobalar buni yomon ko'rishdi. Allohning kitobiga ham ajr olasanmi deyishdi, haq olasanmi. Yana bundan ham bilinadiki, asli nojoizligi Allohning kitobiga haq olishligi. Shuning uchun sahobalar e'tiroz bildirdi. Keyin ular payg'ambar alayhisalom oldiga kelgandan keyin Rasulullohga shu gapni xabar qilishganda Rasul sollallohu alayhi vasallam aytganlar, sizlar haq olishlaringa eng haqlik narsa Allohning kitobi deganlar. Mana bu yerda Allohning kitobini ruqiya qilganligi ya'ni lekin ta'lim berganligi kelmayapti bu yerda ruqiya qilyapti. Xo'p, keyin ta'lim berganligiga ham dalil bor deyshgan. Ta'lim berganligiga ham dalil bor deyshgan. Bu Sahih Buxoroda kelgan hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalardan biriga bir ayolni nikohlab qo'ymoqchi bo'lganlarida haligi erkak hech vaqo topolmaydi mahr evaziga. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga iltimos qildi, "Valo xotama min hadid." Temirdan bo'lsa ham bitta uzuk topib kel dedilar. Haligi inson hech vaqo topolmaydi. Haligi inson aytadiki, "Ya Rasululloh, laha nisfu izari." Ya Rasululloh, mana meni bitta ishtonim bor, yarimini o'sha ayolga beraman, mahr qilib dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga ishtonining yarmini berib, "O'zing nima qilasan?" dedilarda, natijada haliginga u Hech vaqosi yo'qligi uchun Qur'onni ta'lim berish evaziga nikohlab qo'yadilar. Yana aytadilarki, "Mallaktukaha bima ma'aka min al-Qur'on" dedilar. Sendagi Qur'onni evaziga senga o'sha ayolni nikohladim dedilar. Ya'ni buni ma'nosi aytilganki, sen ana shu yodlagan Qur'oningni o'sha ayolga ta'lim berish evaziga senga o'sha ayolni nikohladim deydi. Mana bu demak, ta'limni haq qilishlik, haqqa aylantirishlik, ya'ni evaziga aylantirishlik joizligiga dalil. Mana bu demak Qur'on ta'limi va Qur'on o'qiyasi to'g'risida kelgan oyat hadislar. Endi ba'zi ulamolar shar'iy ilmlarda ham shunga qiyoslagan. Ya'ni masalan fiqh ta'lim berishlik, tafsir ta'lim berishlik yoki boshqa har qanday shar'iy ilmlarda ta'lim berishlikni shunga qiyoslashgan. Ibn Taymiyya rahimahulloh bu mavzuda yuqori o'tgan hamma dalillarni xulosa qilib aytganki, Asli Qur'on ta'limiga ham fiqh ta'limiga ham haq olish joiz emasligi, lekin inson ruqiya o'qiganda haq olishligi joiz. Va agar Qur'on ta'lim berishlikda va shar'iy ilm ta'lim berishlikda u inson o'sha Qur'on ta'limi, shar'iy ilm ta'limi bilan mashg'ul bo'lib, o'zini tirikchiligiga boshqa imkoniyati qolmay qolgan bo'lsa, Mana bu holatda insonlar unga haq bersa oladi. Lekin o'sha inson haqqini tayin qila olmasligi kerak. Ya'ni palon sum menga berasizlar oyiga deb bu Qur'on ta'limini yoki hadis ta'limini oylik qila olmasligi kerak. Shu kuni o'tishligi uchun nima bersanglar berasizlar degan ma'noda bu ta'lim beradi. Va bu ham albatta yuqorida aytganimizdek boshqa tomondan uni iqtisodi yo'q bo'lsa, boshqa tomondan moddiy uni ehtiyojini to'ldiradigan jihat yo'q bo'lsa, shundagina yuqoridagi holatda haq olishligi joiz. Mana bu
oyat hadislarda jamlangandagi xulosa shu bo'ladi. Va lekin bu yerda yana bir nuqta bor. Agar bir insonga Qur'on hadisda ta'lim berishlik farz bo'lib turgan bo'lsa, ya'ni undan boshqa odam yo'q. Hamma o'shanga qarab o'tiribdi. Endi bu odam haq olaman deb o'tirmaydi, chunki buniga farz ayin bo'ldi. Bunda bu inson haq olaman, haq evaziga ta'lim beraman deb o'tirmaydi. Bu farz bo'ldi, uni amal qilishga kirishadi. Shundan keyin insonlar unga o'zlari ixtiyori bilan biror narsa berishsa, shuni olishligi joiz bo'ladi. Alloh alam. سوف نحيا هنا سوف يحلو النار.